Assalomu alaykum, qizlarjonlar, yaxshimisizlar? Mana bugun yana bitta накладной da zakazim keldi. Bular ichida новинка lar ham judayam ko'p. Новинка lardan boshlasak, Fairy seriyasidan uch xil парфюмный qo'l kremlarimiz kelgan: Sensuella, Bella va Mademoiselle. Bular парфюмный parfyumlarimiz, bilasizlar, feromonli. Bu har bittasi 50 millilitr mana. Judayam zo'r mahsulotlarimiz. Qo'limizni faqat kremlab qo'ymasdan parvarish qiladi. Judayam zo'r. Keyin парфюмный kremlarimizdan Murmur seriyasidan ham bor mana. Murmur Blanc, Murmur o'zi, Murmur Noir. Bular ham parfyumli, qizlarjonlar. Keyin yana bitta новинка miz bor. Mana Story d'Amour seriyasidan kompaniyamiz zo'r mahsulot chiqarib bergan интимный гель. Bu nozik terilar uchun, ta'sirchan terilar uchun. Atirgulli. Bu ручная работа, tabiiy sovun bu. Judayam zo'r mahsulot. Bular ikkalovi aksiyada chiqqan. Shuning uchun juft qilib ikkalovini zakaz qilganman. Yana bitta mahsulotimiz 24 karatli tillalar zarralari qo'shilgan. Mana, ko'rinib turgan bo'lsa, mana tilla zarralari bor ichida. Ополаскиватель, bu og'iz chayish uchun. Mana. Bundan 4 ta zakazimiz bor. Mana. 4 ta zakaz qilgan bitta klientim. Ular ham juda ham zo'r narxlarda kelgan, qizlarjonlar. Yana bitta mahsulotimiz mana экстра свежесть. Bu juda ham zo'r. Hammaga to'g'ri keladi. Men детский зубной pastamiz tugaganda kichkina qizcham ham ishlataveradi. Hech qanaqa ziyoni yo'q. Зубной pastalarimiz ma'lum miqdorda bilmagan holda yutilib ketgan taqdirda ham ziyonsiz, 75 millilitr mana. Judayam quyuq, 3 barobar quyiltirilgan mahsulotlarimiz, har doim aytaman, bu vaqtga yetadi. Keyin soch uchun balzamlar hozir ko'rsataman. Soch uchun balzamlarimizdan zakaz qilganman mana 4 xil. Ular 150 millilitrda mana chuqur tiklovchi, mana chuqur tiklovchi bunisi. Qiziljonlar, bu soch o'stirish uchun, mana sochlar o'stiradi, bunisi qayta tiklaydi, chuqur tiklaydi, to'kilib yurgan sochlarni mustahkamlab, qalin qilib beradi. Bunisi объем beradi. Mana bu balzamimiz esa mana laminatsiya qiladi sochlarimizni, judayam zo'r balzam maska bu. Hammasi mahsulotlarimiz zo'r. Keyin shampunlarimiz, laminatsiya qiladigan shampun, o'stiradigan shampun mana, bunisi chuqur tiklovchi shampun. Hamma mahsulotlarimiz o'sha yozilgan maqsadni beradi, qizlarjonlar, effekti zo'r. Bunisi sochlarimizni qazg'oqlarini yo'q qilib beradi, qazg'oq bo'lgan, qazg'oq bo'lishini oldini oladigan shampunlarimizdan. Keyin mana сухой shampunimiz bor. Сухой shampun har kuni sochlarni yuvolmaydigan, tez-tez soch kir bo'ladigan, yog'lanadigan ishlar bor, bilasizlar. O'shanda ko'chaga chiqishdan oldin sepib 5 minut qo'yiladi. Keyin sochimizni shundoq silkib-silkib qo'ysak, sochimiz top-toza bo'ladi. Bu judayam zo'r, ko'p vaqtga yetadi. 125 millilitr. Bu сухой shampun, qizlarjonlar. Yana bitta mahsulotimiz mana зубной pasta. Oqartiruvchi зубной pasta. Bu judayam zo'r. Oilaviy har doim ishlatamiz bu mahsulotlarni, qizlar. Yana bitta зубной pasta bor edi, hozir ko'rsataman mana. Bu экстра свежесть, tishlarimizni tozalaydi, oqartiradi, keyin og'zimizdan shirin bo'lib o'zini hidlari kelib turadi. Judayam zo'r mahsulot, qizlarjonlar. Keyin qizlar, yana bitta mahsulotimiz mana Valentin Yudashkin. Bu atirlarning qiroli desak ham bo'ladi. Faberlikdan albatta. Bu 3227 mahsulotimiz eng zo'r, eng богатый iforli parfyumlarimizdan, qizlarjonlar. Judayam zo'r mahsulot. Mana 100 millilitr. Hidlari zo'r. Buni bitta klientimga o'shaning uchun ochmayman. Murmurdan yana zakaz, mana Murmur Moka. Bu ham har doim ochib ko'rsataman. Buni ochmayman, chunki bu klientimga. Keyin Queenship atirimiz. Mana oldin Renata bo'lardi. O'sha Renataga sal o'xshab ketadi-yu, lekin undan sal hidi u quyuq edi. Bu sal undan ozgina yengilroq ekan. Lekin juda ham zo'r ekan. Bu hozir ochilgani bor edi. Mana qizlar, Queenship ochilgani. Hozir sizlarga ko'rsataman. Hidida вообще gap yo'q. Ko'p, bu 610 ming turadi. Bu katalogda 410 ming chiqdi mana. Klientlarim juda ham ko'p zakaz qilishdi. Shunaqa zo'r ekan. Mana. Butun xonani olib ketadi hidi shunday sepib yurganimizda. Keyin qizlarjonlar, buni sovg'aga ham juda ham zo'r mahsulot. Keyin Murmur Noir, mana Murmur Noir atirimiz ham bor. Bu ham zakaz. Yana boshqa narsalar bor edi. Bu narsalar уже egalariga o'g'lim bilan berib yuborganman, olib borib kelgan. Qizlar, mana bu katalog 16 fevraldan 1 martgacha chiqqan katalogimiz. Bundagi narxlar hali ishlamaydi. 16 fevraldan boshlab ishlaydi. Bu katalogimizda mana a'zo bo'lganlar uchun o'smali набор imiz sovg'aga qo'yilgan, qizlarjonlar. Juda ham zo'r mahsulotlar. Bunda ham новинка lar juda ko'p. Новинка mahsulotlarimizdan hali yana zakaz uramiz. Mana bu mahsulotlarimizdan mana Xudo xohlasa ko'p qilib zakazlar uraman, ularni ham ko'rsatib beraman. Mana bu sovun, lekin juda ham zo'r ekan, hidiga gap yo'q. Bir buket atirgul. Ham bu парфюмный ekan, atir sepganday bo'lar ekansiz. Judayam zo'r mahsulot ekan. Gulzorga kirib qolganday bo'lar ekansiz. Tavsiya qilaman, olib ishlatinglar. Ozodalik uchun ko'nglingizni ko'tarib yuradi. Keyin bu mahsulotlarimiz hammasi кислородный mahsulotlar, qizlar. Odam organizmiga qancha kislorod kerak bo'lsa, havodan so'rib sizga yetkazib beradigan Navaftem, Akvaftem moddalari mavjud. Qizlar, mana shunaqa mahsulotlarni mana bittalab 20% скидка da keladi. Mana shunaqa mahsulotlarni 20% скидка da 26, 36 va 50, 70% скидка larda olishni xohlasanglar, menga murojaat qilsanglar, men sizlarga o'rgatib qo'yaman. Teppa-tekin a'zo bo'lish, ishlash, unaqa pul tikish majburiy emas, ko'p miqdorda pul tikish shart emas, qizlarjonlar. Agar siz a'zo bo'lib ishlab yurgan bo'lsangiz, sizlarga omad tilayman. Azizlar, mana bu 24 karatli tilla zarralari qo'shilgan ополаскиватель dan olishinglarni tavsiya qilaman. Bu Pure Gold degan seriyamiz. Bu зубной pastalari bor, tishlarni oqartiradigan полоска lari bor, judayam zo'r mahsulotlari bor. Hali ko'rsatib beraman. Ulardan ham заказ qilaman. Mana bu lekin ajoyib super narxda chiqqan, judayam arzon chiqqan, qizlar. Aksiyada chiqdi bu katalogimizda 16 fevralgacha. 15 fevral oxirgi заказ urish kuni bo'lsa, 16 fevral keyingi katalogda qimmat chiqadi. Agar заказ qilsanglar olib beraman yoki o'zim ichki narxlarda olishni xohlayman desanglar, bemalol murojaat qilinglar. Men ichki narxda olishni ham o'rgatib qo'yaman.